Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Bobur. Do'stlar, bugungi videoroligimizda mana u maraz bildiryapti sizlarga qanaqa o'ynashni o'rgataman. Keysni ochib, nima qilish, hammasini noldan tushirtiraman. Birinchi bu bildirupga kirganlardan keyin albatta registratsiya qilasizlar. Mana bu yerda men Telegramdan kirganman. Bu yerda til tanlash xohlasangiz, qanaqa biz pul to'ldiramiz desanglar, men o'zbekcha qo'yasiz mana. Bildirupga kirasizlar, pul to'ldirmoqsizlar. Mana hisob to'ldirish. Sizlar mana pul to'ldirasizlar. Bu mana 1,5 ming so'm любой kartada, masalan bankoviy karta, payme, steam akkauntinglar bilan ham mana 1,5 ming so'mga, masalan endi boshlash 30 ming deylik, mana 30 mingga 188. Bu yerga promokod kiriting degan. Bu yerda har xil odamlar promokodi bor, masalan youtuberlar promokod. Lekin mana promokodim yo'q. Shuning uchun sizlarga men Sveta akaning promokodlarini maslahat beraman. Mana qilasizlar 266, 188 deylar, 266 bo'ldi. Men o'zi ko'tarib bo'lganman, uzr bo'ldi. Men o'zi kirib bo'lganman va men juda omadli keys bo'ldi. Prosta uni zapis qila olmadim. Bugun mana sizlarga ko'rsataman. Mana pulni sotdik. Mana keys 8600. Bu degani mana buni o'zi 7100 so'mlik narsa turibdi. Men buni 50 ming so'mga qildim. Buni sizlarga video davomida aytib o'taman. Xo'p, kirasizlar. Agar sizlar pulinglar bo'lmasa yoki uydagilar pul bermasa, qanaqa qilamiz desanglar, men bu kirasizlar. Har xil Telegram kanallar bor. Buldirop deb yozsanglar YouTubedan chiqadi. Har xil odamlar promokod tarqatadi. Promokod degan joyga kirasizlar. Mana qarang. Qarang. Promokod. Bu yerga mana har xil promokodlar tashlanadi, masalan. Nimadir yozadi-da, o'zi promokodni berasiz. Faollashtirasiz, sizlarga tekin keys beradi. Tekinga keys beradi. O'sha tekin keyslarni olib ochsanglar yoki mana bu yerda bepul keyslardan mana bepul keys Telegram kirasizlar. Buni sharti qanaqa? Buni mana bu keys ochishinglar uchun sizlar Telegramga ulashinglar kerak. Telegramdagi Buldirop degan kanalga obuna bo'lish kerak. O'zingizga bossanglar o'zi kirib ketadi. Men obuna bo'lgan, mana keys ochamiz. Mana bu yerda bunaqa keys xohlagan narsalar. Va mana bizga 2-3 pashti. Yo'qmi? Buni sizlar sekin ko'tarsanglar bo'ladi. Mana bu joylari qumorniy variantlari, bu yoqni sizlarga ko'rsatib o'tirishim shart emas. Keyin chiqarib olish. Masalan, bizda 900 buldirop bor. 900 mana. Bu yerga PUBG qilasizlar. Kirib turib miqdor kiritasizlar. Masalan, tap masalan bizda nechi? Bizda 900 buldiropimiz bor. 900imiz mana. 900imizni hozirlarga hisoblasam 300, 400, 500 pashti salkam 600 bor. 900imiz ana o'zi. Ko'rasizlar, 900 o'zi shuncha bo'lib ketyapti. Hammaga ogohlantirib aytaman. Bu o'yinga kirish majburiy emas. Agar o'zingizlarning omadingizga ishonsangiz kiringlar. Hech qachon bu yerga qarz olib, u yoqib kirmasligidan katta sizlarga maslahat bergan bo'laman. Men boshida katta xato qilganim, 1-2 tanishlarni qarz olib o'ynadim, bitqizib qo'ydim. Ko'zim yeyammish. Mabda keyin bu pas degan narsa. Keys ochasizlar, ochkolar yoziladi. Mabda tekinga bundan keyslar beradi. Olib ishlataverarsizlar. O'sha o'yin davomida hammasini tushunib olasizlar. Endi men ko'p gapirmayman. Masalan, sizlar ozgina balans kiritinglar-da, hozir ko'rsin. PUBG ga o'tib olasizlar. Hamma endi PUBG o'ynaydiganlar ko'p-ku. PUBG ga o'tasizlar. Yana eng pastga tushsanglar, mana eng arzon keys bor. Mana bu yerda har xil keyslar bor. Qimmat, arzon, 7lik keys bor. Masalan, kam pulim bor desanglar, kamroq 7likni ochasizlar, omadingizga kelsa tushadi. Hatto har xillari bor. Men sizlarga maslahat beradigan keyslarim, masalan, o'rtacha odamlar uchun men hozir open keys qilib ko'rsataman. Kirasizlar, pastroqga tushsanglar, mana bunaqa 30lik, iloji bo'lsa 30-40 likdan kichik xavf ochinglar. Kichik balansinglar kammi? Kichik xavf. Menda balans ko'p. Mana masalan, men skuf ochgim kelyapti. Bu ham zo'r bergani uchun men ochaman. Buni xohlasam kichik birinchi o'rta xavfda ochib ko'raman. Mana katta ochamiz. Ochamiz, har xil mana tushansizda mana. Bizga 35 berdi. Bu men zarar. Bu o'yin har doim plus bermaydi. Vallahi men sizlarga ogohlantirib aytaman. Bu o'yin har doim sizlarga plus bermaydi. Men prosta men miyani ishlatsanglar bo'ldi. Nafsiylarni tiyishni bilsanglar, вообще zo'r bo'ladi mana. Bu minus ko'rdi, har doim plus bermaydi. Masalan, bir xil payt bor zo'r beradi, bir xil payt bor bermaydi. Menga bu qiziq emas, bu kontent uchun sizlarga bu narsani ko'rsatib bera olmadim jigarlar. Hop, mana. O 70 ko'rdinglar, bizga minusdan plusga, 40 dan 32 mi plus berdi bizga-da. 38 mi plus berdi. Balansimiz 900 edi, 900 bo'lib qoldi. Minusdan qoplab chiqib ketdi.
va 35 kam ko'p beradi. Tushungan bo'lsanglar bo'ldi. Kommentariyaga yozib qolinglar, qanaqa keys ochishimizni. O'zi buldrop o'ynaysizlarmi? Qanaqa qilasizlar? Bu yangi birinchi videoyim bo'lgani uchun gapirmayapman, ahamiyat bermaysizlar. Bu yerda mana xavf aytib o'tmoqchi edim sizlarga. Yuqori xavf qilganinglarda mana bilan shans ochadi. 4.6 shansi 0.06 tushishi. 0.06 bo'ladi masalan yuqori xavfda. Kichkina xavfda 0.01 bo'ladi. Mablan adashmasam bularniki ko'tariladi. Shuning uchun bular yuqori xavfda mana bunaqa mayda juda narsa tushib qolishi mumkin. O'rtacha xavfda hammasi minimal ekan. Masalan qarang. O'rtacha xavf qildinglar-da, mana 4.6 yopilib qoldi. Chunki yuqori xavfda 4.6 ochiladi. Mana bu vampir kiyim 0.0 turi. Qarang endi. Vampir kiyim mana bu yerda 0.12 bo'ldi уже. Yuqori xavfda. Yuqori xavf sizga polni bermaydi. Bir bersa zo'r beradi, yo'q umuman bermaydi. O'rtacha xavf normal deb o'ylayman. Mana o'rtacha xavfda biz 40 dan 70 olamiz. Bu degan 30+. Kichkina xavfda masalan nima so'ra, kichkina xavfda ko'p minus yemaysizlar. Masalan, mana bunaqa narsalar bor. 15 dan bermaydi kichkina xavfda. 35 shunaqa berib qoladi. Shuning uchun men to'g'rigina plyus, katta minus emas. Men katta keyslar ham bor. Har xil keyslar plyusga qarab 52 plus minus shunaqa bo'lgan. 920 biz hozir 21 plyusdan. Agarda masalan bunaqa har xil keys bor. O'yinlarni turini tanlasanglar, sizlarga eng maslahatim mana nima desa bo'ladi. Mana bu yerda mana PUBG emas, keyslar bor. Bu yerda qarang mana. Roblox, qanadir bu Free Fire, CS:GO, Standoff va Standoffda keysda ham yaxshi. Mana shu uchalasi zo'r beradi. Men Free Fire'dan bilmadim. Free Fire'dan men pulni yeganman. Bir marta o'zim va'da berib ochganman, faqat minus bergan. Biz Standoffdan qayta keys ochib ko'rsangiz. Standoff o'zining keyslari bor. Masalan, katta keys, kichkina keys, mana o'rtacha yaxshi beradigan keyslar mana shu bular. Kartalar degan narsa yo'qsa, Standoffda mana Zong degan, Sakuri, Don deganlar bor. O'shalar zo'r beradi. Bu yerda buni o'rta xavfga qo'yaveraman sizlar uchun. Yuqori xavf shart emas. Ochamiz, qara. Bu keys mana 56. Ko'rdinglar bu umuman masalan 2 marta plyus olasizlar, 1 marta minus olasizlar. Shunaqa endi kichkina xavfga qo'yib, taktikada qilib o'tsanglar ham bo'ladi. Kichkina xavfga qo'yib ko'ramiz. Ko'ramiz. Kichkina xavfda bizda ham 57 ko'rdinglar bolalar уже. Biz plyus yaxshi, plyus 900 balansimiz qarang. 957 уже. Qo'rasdan. Masalan, kallani ishlatib hech qachon masalan plyus olsizlarmi? Yana ochaman, azart bo'lmaslik kerak. Plyus beryaptimi? Bo'ldi. O'rtacha beryapti, masalan, yaxshi berdim, davay 10 ta ochaman, unaqa bo'lmasin. Iltimos sizlardan. Ota-onalarni pulini o'g'irlab ochmanglar, iltimos. Mana minus bo'ldi. Bu keysdan haydash kerak, chunki hozir yana ochaman, qaranglar. Kontent uchun, sizlar uchun yana bir marta. 22 berdi bizga, minus berdi bizga, mana kontent uchun yana ochaman. Plyus berdi. Men bola masalan ko'pincha masalan minus berdimi, ketidan minus berish mumkin. Yo katta plyus berdimi, bermasligi ham mumkin. Tushunasizmi? Bu shunaqa o'yin. Endi nima so'radi? Bu keys ochib o'zingiz xohlagan. Mana 13 berdi bola. Bu mana ko'rdinglar, minus ham berib turadi. Masalan 2 marta, 3 marta yaxshi berdim, keysdan qochiydi. 500 balans bilan kirib 1000 qildinglar, sizlarni maraylar. Qochaman bo'ldi. Naxuy qilaman men uchun ko'p balansni o'zingizlar gapiringlar. Sabrli bo'linglar. Masalan, men birinchi kirganimda sizlarga o'xshab masalan 1000 balans qildim-da, birinchisida 500 dan olib qo'yib 500 da o'ynadim, yana o'ynadim, yutqizdim-da. Azart bilan mana bunaqa qimor o'yini bor buni. Masalan, stavka tikasida 5. Bu 3 ta dona bomba bor. Bu yerda kartichalar 3 tasini shuni bo'lib bomba bor. Hamma balansimni tikib yutqizib qo'yganman. Bu o'yin oqqizadi sizlarni. Oqqizmasligi uchun sizlar iloji boricha ko'p o'ynamang. Bunaqa taktikada bu o'yin ham yaxshi masalan 1-2 balans tushdi, ko'tarib ketaverasizlar. O'yinlar bor, kuchaytirish, crash yaxshi tushunadiganlar bor. Oramizda shunaqa bolalar bo'lsa, bu yerda crash ham mavjud. Shunaqa qilib do'stlar, mana shunaqa qilib ochasizlar. Mana bugun mana uni qanaqa sizlarga aytib boqchiman. Короче,
oxirgi balansim 240 balansim bor edi. Video olmoqchi edim o'zi. Plan bo'yicha videoni yoqdim, o'xshamadi. Zapisni o'chirib ochsam 2 milli narsa tushib qoldi. 2 milli. Bu degani hozirga 120 yuzli 120 yuzim qoluvdi. O'shani ochdim. Menga 1080 yuzli narsa tushib qoldi. Keyin u 1080 siz PUBG variantini tushuntirolmay yengirib. 1080 tushdi, uni ko'tardim, uni qildim, buni qildim, uni 2200 qildim. Oxirida mana bu yang degan case bor, PUBG'da. Men shuni yuqori xavf qilib o'zimga o'zim ochdim. Mayli, mendan nima ketadi? 400 balansim minus bo'lmaydi bari. Yarim ochdim. Internet ishlamadi, qotdi internet, qotdi-da, keyin 10 milli narsa tushdi. Hozir ko'rsataman. Ko'rdinglarmi shu buldirib mana. Ay bilat, PUBG'ga o'tqizaman bola 1 minut 1 daqiqa. Короче, PUBG hozir mana bunga o'tdim. Keyin mana yeng buni ko'p ochganman, bu yaxshi beradi va yuqori xavf qildim. O'rta emas. Mana bu narsa tushdi 10 milli. Rasmini iloji boricha montajda qo'yib qo'yaman sizlarga tushganini. Keyin men jineli qilib ochirdim. 10 ming, 11 ming bo'lib ochdim. Oxiri 9,5 ming qoldi. Keyin bu bitta skin sotib oldim-da, mana 8,5 shaxsiy gabinetga saqlab qo'ydim. Chunki bilsanglar to'g'ri bersada varon kelar ekan. Men varon yoshligimdagi orzuyimdagi kiyim bo'lgani uchun olishga niyat qildim. O'shaning uchun buni olib qo'ydim. Bu hozir 6,000, 6,5 ming UC bo'pti. Hozir bu yerda 8,100 UC chiqarib oldim bemalol. Kallani ishlatib shoshilmay, hazırki berilmay o'ynadim, yutdim. Ko'proq videolar ko'ringlar, masalan, rus blogerlar yaxshi tavsiya beradi. Bolalar rus blogerlardan men ko'p ko'rib motivatsiya olib qo'yaman. Rus blogerlar qanaqa kes ochish, qaysi vaqt nima hammasini o'rgatadi. Faqat PUBG ga berilib qolmayman. Standoff ham zo'r beraman, nojlar bor. Faqat PUBG emas, bilaman. Faqat PUBG deb PUBG beradi, bermaydi emas. Har doim beravermaydi mana. Men oq qizim, men ham oq qizdim mana. Oq qizladim bo'ldi. Jalab. Masalan, oq qizni masalan bir 100 ga ochdi, 50 balansiga qoldi, bo'ldi. Chiqinglar, menda masalan balansim hali 1000. Bu 69. Men xohlaganimcha ocha olaman. Chunki men qo'rqmayman hozir. 47 bersa mayli deyman. Просто sizlarga aytib o'tmaman, to что azartga berilmaydi deb. O'zim va'da berdim men. Ochmayman, ishlatmayman deb bab ishlatdim o'shani ham. Iloji boricha ishlatmaylar, nafsini tiylar. Yana nimani o'rgatsam, shu bilan bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa albatta like va podpiska bosib qo'yinglar.